Ay, axır nima qiling deysan? Singling ko'mayapti. Nech marta aytdim? Oyi, ona bo'lib turib bitta qizingizga gapingiz olmasa, qachongacha boshingizga yostiq qilib olib o'tirasiz? Axir turmush buzilganiga salkam 5 yil bo'lyapti. Vay qizim, agar seninga qolsa, taqdirim shunday bo'lsin deb niyat qilmagan-ku. A peshonasiga yozilgan ekan shunday bo'ldi. Peshona taqdir deb o'tiraverasizmi? Allohim ham sendan harakat, mendan barakat degan. Harakat qilsangiz baxt ochiladi-da uni. Qizim, o'zing kelib yaxshilab gaplashib ko'rgan sening bilan. Maylimi? Bugun unga juda ham og'ir kun bo'ldi. Yana ham qiyin bo'ldi bugun. Eshitmayapsanmi? Nimani eshitdim? Karnesuni ovozini qara, butun mahallani boshiga ko'taryapti. Bugun singlini eri 3-chi marta uylanyapti. Voy, o'zi ko'zim ko'r bo'lib 19 ga kirmagan qizimni shu yigitga qanaqa uzatib qo'ygan ekanman. Shunda boshim qotib qoldi. Peshonadi. Bo'ldi, siqilmang. Baribir eri ham baxtini topmadi-ku. Mana singlimdan keyin yana 2-chi marta uylanyapti. Hali ko'ramiz bunisi bilan ham qancha yasharkan bu erkak toy kuyov. Mayli qizim. Birovga yomonlik tilamagin. Hali sening kelsin, yana bir marta gaplashib ko'raman. Menga qara, o'zi sen aytayotgan oila yaxshi oilami? Kuyov qanaqa yigit? Yaxshilab surishtir deymi? Juda yaxshi oila. Yigitning ham birinchi turmushi xotinini xiyonati tufayli buzilib ketibdi. Eng muhimi ketida dumi yo'q, o'rtada bola yo'q. Yigitni ammasi men bilan ishlaydi. Jiyanini rosa maqtadi. Mayli. Taqdir bo'lsa ajabmas bolam. Nevaralarim o'p qo'ygan, xo'p? Qudamga ham salom aytgan, xo'pmi? Bo'pti, vaqtim bo'lsa o'tarman. Yangilik bo'lsa telefon qiling. Xo'p, xo'p. Mayli, sog' bo'lgin, xo'p. Shunda ham ko'ngli kuyib yotgan qizimga kuyov haqida qanday gapiraman? Nimasini aytas ammasi? Shu kichkina o'g'lima hayoti o'xshamagandan juda kuydim-da. Oling, choydan oling. O'xshab qolar. Baxtini bersin. O'xshaydi, xudo xolasa. Endi shunday deysiz-u. Anu, bir qizni gapiruvdingiz-u mahallangizdagi. Nima bo'ldi? Onasi rozi bo'ldimi? Onasi jon deyapti, lekin qizi qo'rqib o'ylayapti. Endi har qoyog'ini o'ylayapti. Endi sutdan og'zi kuygan, qatiqni ham puflab ichadi-da. Xo'p, qiz boshcha nimaga noz qilayotgan ekan? Chuchiyapti-da qiz. Opasidan so'rasam, o'ylayapmiz, biza rozi biza, lekin bu qo'rqib turibdi deyapti. Endi chumchuqdan qo'rqgan tarix ekmaydi. Bu yoqqa tavakkal qilish kerak. Bu umr savdosi, yana og'zim kuymasin deyapti-da. Mayli, yana bir surishtirib, sizga xabarini aytaman. Xo'p, hammajonisi. Agar siz roziligini olsangiz, siz bilan birgalashib sovchilikka borib kelamiz. Xudo xolasa. U yo'liga boshlasin, xudo xolasa. Ha, to'g'ri aytasiz. Endi menga qarang. Shu o'zi tug'mas kelin degan nom olgan ekan mahallada deyapsiz. Kimdir qizda ayb yo'q deganmish. Men ham shunga ikkilanib turibman-da. Rostdan ham tug'mas bo'lsa-chi deb qo'rqyapman. Lekin men ham ikkinchi marta xato qila olmayman-da. Ha, mayli qo'ying, choydan iching. Nima bo'lsa bo'ldi. Agar taqdir qilgan bo'lsa, bo'la. Ha, bo'lmasa boshqasi. Siz gaplashavering-chi. Voy,
karni surni ovozi tindiya. Ertalabdan beri tangir dungur qovurib boshim yorvordi. Boshlarim og'rib ketdi. Gulnor opa. Sizga ham achinib ketyapman. Kuyovingiz uylanayotganidan ichingiz yonib o'tirgandirsiz, ha? Ha, yo'q. Oling, choyga qarang. Birinchi marta uylanganda sal g'alati bo'lgandim. Bunisida hech ta'sir qilmadi. Xuddi bir biron bir qo'shni to'y qilayotgandek tuyulyapti. Menga farqi yo'q. Ha, Gulnor opa, nimasiga kuyasiz? Kuyovingiz bir osmondagi oymidi, tashqarasi chiqayotibdi-yu. Qizingiz Ezozaxon 15 kunlik oydek, chiroylikkina. Hali turmushga chiqmagan qizlarni dog'da qoldiradi. Bu yog'iga qizimni baxti chiroyli bo'lsin deb duo qilib o'tiribman. Ha, iloyim, iloyim. Bu yog'iga endi baxtini bersin. Ha, Ezozaxonga bir ikkita joydan sovchilar chiqyapti deb eshitdim. Shu gap to'g'rimi? Bu teshik quloqingiz doimo ding turadimi deyman, ha? To'g'ri eshitibsiz. Qizimga 2-3 joydan sovchilar kelishyapti. Lekin qizim tushmagur hech ko'nmayapti de. Mayli, oling, mana bu shirinliklardan olib yeb o'tiring. Ezoz olib kelgan kecha. Oling. Ha, dasturxoningizda har doim shirinliklar mo'l bo'ladi. İlohim shirinliklarda qizingizda ham baxti shirin bo'lsin. İlohim aytganingiz kelsin. Oling, choyga qarang, oling. Bir necha yil oldin xuddi shu kuni meni to'yim bo'layotgandi. Erim 3 marta uylangan bo'lsa ham, aynan tug'ilgan kuni sanasida uylanadi. Ey falak, namuncha hayot beshafqata. Axir odamlar farzandi bo'lish uchun necha yillab kutishadi. Bechora, mendan keyin uylangan qizi ham 1 yil o'tmay tug'mas kasali bor ekan deb haydashdi. Bugun esa yana bir qizning baxtiga zamon bo'lyapti. Atay meni derazam tagidan mashinalarini yurdirib signal chaldirgan. Bo'lmasa orqa mahallada boshqa ko'chadan ham borsa bo'ladi-ku. Mayli, kulaver. Bandani xor qilgani bir pul. Muhimi Allohim xor qilmasin. Qizim, yana yig'layapsanmi? Bolam. Bo'ldi, ko'p yig'lamaydi. Bolam. Oyijon. Nega odamlar shunaqa beshafqati? Nega yigitlar necha marta uylansa ham obro'yda? Qiz bolalar desa, bir marta turmushi buzilsa, g'ibatlarga, gap-so'zlarga chidab yashashga majbur. Qizim, ko'p yig'lamagin. Axir qo'limizdan nima ham kelardi? Oy, peshinamizga yozilgan kunni kutishdan boshqa choramiz yo'q. Uni his qilganing bilan foydasi yo'q bo'lam. Yigit tomonga osonroq. 10 xonadon yo'q desa ham 11-chi eshikka tepib kirib ketaverishadi. Qiz tomon esa birovga qizimni oling deya olmasa, peshinasiga yozilgan yaxshi kunlar kelishini kutib yashashdan boshqa choramiz yo'q bo'lam. Sizni ham juda ham qiynab yubordim. Meni deb mahallada boshingizni ko'tara olmay qoldingiz. Boshga tushganini ko'z ko'raverar ekan bolam. Balkim dadang rahmatli tirik bo'lganlarida seni uzatishda adashmasmidim. Ikkala opangni ham dadang o'zlari surishtirib, yaxshilab bilib keyin uzatganlar. Men esa adashdim. Oyijon, sizda ayb yo'q. Mayli,
Opam topgan yigitga turmushga chiqishga roziman. Ayting, sovchilarni yuboraversin. Siz uchun baxtimni yana bir marta sinab ko'rishga roziman. Ilohim, bu safar chin baxtingni bersin qizim. Vay aylanıp ketay chaqqon kelinimdan hovlilani vay chin niday qipsiz a. Ilohim baraka toping, sizdek kelinni orzu qilgandim. Qo'sha-qo'sha farzandlar bersin. O'g'lim bilan qo'sha qaring aylanay. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Voy o'zimni polvonimdan. Aylanay. Har kuni bo'shi bilan kelib ko'rishadi, aylanib ketay. Kel bolam, kel. Kelin, yaxshi keldingizmi? Rahmat oyijon, rahmat. Shu ovsin tushirdim deb, a? Juda taltayib qoldingizmi, kelin? Na hovli supurasiz, na uyni yig'ishtirasiz, na bir qozonga ovqat solasiz. Oyijon, opajonning ishxonalari uzoqroq dedi. Meniki yaqinda. Nima qipti shu arzmagan ishlarni qilib qo'ysam? Endi shunday deysizlar-u, men hayotligimda kelinlar bu oyda kelinlik vazifalarini qilish kerak. Voy. Keling, bujon yordamlashaylik. Kel, qo'lingni ber. Voy. Voy, meni be. May. Ya, Olsinjon, hali kelganingizga bir oy bo'lmasdan oyjonni o'zingizga qaratyapsiz. Ehtiyot bo'ling. Oyjon juda ayyorlar. Qayoq tomonni qo'li baland kelsa, shu tomonga sakrab o'tib olarlar. Opajon, oyjonning gaplaridan xafa bo'lmang. Men xizmat qilishdan og'ir niyatganim yo'q. Endi shuncha yildan beri erga tegishga zor bo'lganingizdan keyin og'rimaysiz-da, Olsinjon. Zoza, kayfiyatingni buzma. Arzimagan gapdan janjal ko'tarma. O'zingni bos. Hal ovsiningni ham, qaynonang singari mehrini albatta qozonasan. Kelin. Ko'k choydan quying. Voy, tayyorlagan oshingiz yog'liqqina ekan.
vaqtida chaqirtikanay bo'lib nima qildim? O'zingizlar borib, aylanib kelaveringlar, xo'pmi? Balki biz ham borarmiz, Oyjon. O'g'lim bilan. Kelin. Sizni eringiz chet elga o'qishga ketgan. O'qishlari bitsin, qaytib kelsin, undan keyin birgalashib sayr qilaverasizlar. Hozircha yoshlar o'zlar aylanib kelishsin. Amin. Eson omon borib kelinglar. Alloh akbar. Rahmat ayam. Ulug'bek aka, siz kiyimlaringizni kiyib turing, men ishlarda yuvay. Tashqarida bo'laman. Keling. Siz ham kiyinavering. Bir gal ovsiniz idishlarni yuvsalar, hech narsa qilmaydi. Shukurjon bolam, sen bilan yur. Birgalashib televizor ko'ramiz. Xo'p bo'ladi bugun. Kichkinamni E'zozaga uylantirganimga ham bir yil bo'ldi. Lekin hali ham kelinimni bo'yida bo'lmayapti. O'zi shunisidan qo'rqa-qo'rqa kelin qilgan edim. Axir birinchi turmushidan ham befarzandligi sabab ajrashgan-ku. Xudoyim, bolalarimdan marhamatingni darib tutmagin. Shunday shirin so'z chaqqon kelinimdan ayirmagin. Ha, ona kelam. Ha, bo'lam ki. Nimalarni xayr so'rab o'tiribsiz? Yo'q, shunchaki o'zim. Oyi, rostdan ham shukrlarda ancha xardam xayol bo'lib qolgansiz. Bolam, mana kelin tushganiga ham bir yildan oshyapti. Lekin kelinni bo'yida bo'lmayapti. Shundan xavotirlanyapman-da. Bu fikr mening xayolimdan o'tgandi, oyi. O'zim ham hayronman. Hatto o'zimni ham tekshirtirib keldim. Doktorlar soppa-sog'siz deyishyapti. Bolam, ishqib berardan qismasin. Sabr qilishdan boshqa ilojimiz yo'q, bolam. Voy, nimasini kutasiz, Soyjon? Undan ko'ra kelinimizni yaxshi doktorga olib borib, analiz topshirib, tekshirtirish kerak. Keling, to'g'ri aytibdilar, oyi. Vaqtliroq tekshirtiraylik. Agar birorta bir muammo chiqadigan bo'lsa, vaqtliroq muolajasini ham olardi. Endi shunday deysizlar-u, mana bu poliklinikamizga chiqadigan bo'lsa, mahalla ko'yda gap so'z bo'lib ketadimi deb odam cho'chiydi-da. Voy, oyijon, mana bir yaxshi tanishim bor, doktor, malakali. Xolisiz, mana o'g'lingiz bilan birga borib, qaynim bilan birga borib tekshirtirib kelamiz, nima deysiz? Ye. Kine, qiziqsiz. Ayollarni shifokorda men nima qilaman? Ana qancha kerak bo'lsa, o'zingiz olib borib tekshirib turing. Pul kerak bo'lsa, mana men beraman. Yaxshi. Yura qoling tezroq. Opajon. Ishqilib analizlarim yaxshi chiqsin-a. Chiqadi. Menimcha hammasi yaxshi chiqsa kerak. Xotiramiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum, lola. Assalomu alaykum. Bilmadim bu kasallikni qayerdan yuqtirib olgansiz. Hayronman, bu infeksiya sizga qattan yuqqan bo'lishi mumkin. Ya'ni yuqumli deyapsizmi? Ha, bu infeksiya nafaqat eriga,
balki oila a'zolariga ham xavf solishi mumkin. Ehtiyot bo'lishingizni maslahat beraman. Opajon, tuzalamanmi axir yoki bedavomi? Butunlay sog'ayib ketasiz deb ayta olmayman. Dori-darmonlar tufayli infeksiyani uxlatib qo'yish mumkin, keyin vaqt soati bilan u yana tiriladi, oilangizga xavf solishi mumkin. Opajon, iltimos, meni bu darddan qutqaring. Erim xohlagan pulingizni sizga beradi. İltimos, menga yordam bering, opajon. Hamma narsa pul bilan hal bo'lganda edi. Bu dunyoda hech qachon kasal zot qolmagan bo'lardi. Zarinaxon, siz ovsinizni tashqariga chiqib o'tkazib turing. Men sizga dorilar reseptini yozib, taxlab qo'yaman, keyin oldimga kirarsiz. Mayli, sog'ayib ketasizlar, xohlaysiz. Yig'lamang. Anaqa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolisi. Hech xavotir olmang, balki davosi topilib qolar. Kumma. Keling. Qoyilman lekin. Rahmat opajon. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Bizga qolib ketmaydi. Rahmat. Lekin buni siz chiqmasin. Agarda boshqa joyda analiz topshirib ko'rsa, tagi ochilib qolishi mumkin. Chunki men bu analiz javoblarini qalbakilashtirganman. Analiz javoblarini beraman sizga. Hech xavotir olmang, opajonim. O'zining hech qayerga bormaydi. Mayli. Yaxshiligingizni unutmayman. Sog' bo'ling. Rahmat sizga, yaxshi qoling, opajon. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi bo'lasiz. Bo'ladi. Kene yenge yığlayapsız. Tak koruyun. Kene yenge teyim agin. Kelin, nige buna Oycan, kelin izi kasar yukumluyken. Şifa korşunu kadıdı. Pişan eski kusun kaynıcan. Şükürlerim bağırmadı sizge. Hamma gap bu yoqdayken de. Demek... Demek şu üçün hem iki martta irgiti gibi hem... Homilador bu metken iken de bu. Vay... Ben de ne yapalım? Karge... Mahalle köydekiler işte gap söz kopayadı. Hiç kim biz bilen kirdi çıktı kımayı koyadı ku. Ahır, oycan. Bu şurlik diyen ne mayıp? O'zimizni himoya qilib, naylo yashayveramizdi. Lekin qachongacha bunday yashaymiz? Axir. Axir biror davosi bordir. Nahotki yo'q bo'lsa. Vaqtinchalik xolos. Keyin kasalligi avj olaverar ekan. Haligi doktor malakali mi? Shahrimizdagi eng kuchli doktorlardan, oyijon. Mana xolamning qizi bor-ku. Xolamning qizini ham o'sha doktor davolab, mana hozir homilador bo'ldi. Xudoyim, sho'rlik kelinim, mehrim tushib qolgandi. O'g'lim, kasal uyqumli bo'lsa, sen ham o'zingni ehtiyot qilib tur. İlacı bosa, başka hanede yatıp durgun. Oye, şansayız. Bu sözlerini içtip, kulum uzlap gitti. Şur pişona adam, şur pişona ligiçe kol erken de. Ulan be! Oyijon, bitta kelinni boshqasidan ajratish mana shunaqa bo'ladi.
Hali ko'ramiz. Bu hali boshlanishi. Oyjon. Oyjon. Uxlab qoldingiz, oyjon. Qo'lingizni oling, kelin. Haliga men o'zim turaman. O'zingiz nega uxlamayapsiz? O'g'lingiz hali kelgani yo'q. Ha, yurgandir-da o'rtoqlari bilan. Siz uxlayvering bemalol. O'g'limni joyini ham shu yerga solib beraman. Xavotir qilmang, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Rostdan ham buni kasali yuqumli bo'lsa, undan qutulish kerak. Bo'lmasa bizga halovat bo'lmaydi. Endi quda, sizni chaqirishimdan maqsad, mana bu kasalmand qizingizni olib ketsangiz. Bizga kasalmand kelinni keragi yo'q. Undan keyin men kelajak avlodlarimizni sog'ligi haqida o'ylayman. Qolaversa, o'zimni sog'ligim haqida ham o'ylashim kerak. Men ham uzoq umr ko'rish niyatidaman. Qudajon. Bu sizlar topshirgan analiz noto'g'ri ekan. Qizim meni uyimga borganda, o'zim shifoxonamizga kirib, yana boshqatdan analizlarni topshirdik. Qizimda hech qanaqa yuqumli kasal yo'q ekan. Unda faqatgina ozgina shamollash bor ekan, xolos. Davolasa bo'lar ekan. Mana ishonmasangiz, mana analiz javoblari, ko'ring. Xudo xola, keling mana shu analiz javoblarini hozir o'zimiz doktorimizga yuboraylik, qani ular nima der ekanlar. Bizni ham Izzohxonga yomonlik qilish niyatimiz yo'q, lekin hamma o'zini sog'liq to'g'risida o'ylaydi. Mana, yubora qoling.
Yubardınız mı? Yubardım. Qani ko'ramiz javobini nima der ekanlar. Alo, assalomu alaykum. Lola Basuna. Men anaqa Zarina man. Sizni oldingizga o'sini bilan o'tgandim, Izozaxon bilan. Opajon, sizga qayta tahlil natijalarini yubordim. Shuni ko'rib, bir tushuntirib bering. Hozir yonimda Oyjon, Izozaxonning oilalari ham o'tiribdilar. O'zlari quloqlari bilan eshitsinlar, qani. Hozir ko'raychi. Natija avvalgisi bilan bir xil. Faqat doktor bu infeksiya haqida bemorga ochiq aytmagan xolos. Oddiygina shamollash deb qo'ya qolgan. Chunki bu kasalni hamma doktor ham oshkora aytmaydi. Bu holatda ko'pgina bemorlar o'zini o'ldirishga urinishi yoki jinni bo'lib qolishi va hokazo noxush voqealar bo'lishi mumkin. Men ham noilojlikdan sizlarning tanishingiz bo'lganligim uchun aytishga majbur bo'ldim. Ama bu mening aybim ekan. Uzr boshqa bezovta qilmanglar. Mana. Doktor deb xafa qilib qo'ydik. İltimos. Qizingizni olingda uyimizdan chiqib keting. Ochig'i ko'nglim sovigan. U bilan yashamayman. Tushuninglar axir. Ochig'i jirkanaman buni. Mayli oğlum. Hamma peshonasiga yozilganini ko'radi. Agar qizim sizlarga kerak bo'lmasa, u menga kerak. Qizim yur. Mayli yaxshi qolinglar. Yur qizim. Senga atalgan yaxshi kunlar ham bor. Yur. Biroq hammangizni xudoga soldim. Yur oqa qizim, yur. Nonkor, gapini qara. Ulug'bek, ertaga yo hamma ko'chkolarini yig'ishtirib uyga olib tasha. Mana bu uylarni dezinfeksiya qildiramiz. Thank you.
yoka ki ki nima bo'ldi? Oyjon, menga yaqinlashmang. Voy, bu nima degani? Kasalim sizga o'tishi mumkin. Oyjon, yaqinlashmang menga. Yoqa ki nima deyapsan, bo'lmagan gaplarni gapirma. Bo'ldi, yig'lama bolam. Bo'ldi, o'zing bosgan nima bo'ldi? Menga aytgin, menga qara. Sen kasal, endi men o'zim olay. Men kasal bo'lsam baxtingni topib ketgin bolajonim, kasal bo'lmagin bolajonim. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi, o'zing bosgan. Yani qanaqa baxt oyjon. Kim mendi? Notavon. Kasalman. Yerdan 2 marta chiqqan tug'mas ayolga uylanadi oyjon. Bo'ldi, o'zing bosgan bo'ldi, yig'lama, bo'ldi. Bolajonim, bo'ldi, o'zing bosgan. Qo'y, bunaqa siqilmagin, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi o'tib ketadi, qo'y. Bo'ldi, unaqa qilmagin. Mana maza bo'lmay qoladi hozir. Qizim, o'zing bosgan. Qizim, axir oyi 15-i qorong'u bo'lsa, 15-i albatta yorug' bo'ladi. Mana o'zing bilding-ku, senga tuhmat qilganlar nima bo'ldi? Mana sendan jirkanib, hali yashashim kerak deb o'zini olgan qaynoning nima bo'ldi? Ko'chada mashinaning tagida qolib, o'sha joyda o'zida o'ldi. O'zining eri ham xorijda boshqa ayol topib olib, o'zini tashab ketdi. O'zini ham bosh kasaldan chiqmayapti deb eshitdik-ku. Erinchi ering. Mana hamma joyda ichib, ko'chalarda hammaga masxara bo'lib yotgan ekan. Hammasini bilasan-ku bolam, qo'y, siqilmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali seni baxtli kunlaring albatta keladi, bolajonim. Bo'ldi, siqilavermagin. Hamma gaplaringiz to'g'ri, oyijon. Lekin qo'ni qo'shnilarning kinoyali gaplari, o'zlarini mendan olib qochishlari jon-jonimdan o'tib ketyapti. Ular mendan hazar qilishyapti, oyijon. Hatto ko'pchilik men tarbiyachilik qilgan guruhga bolalarni ham bergisi kelmayapti. Bilasizmi, bu qanaqa og'ir oyijon. Hatto yashagim kelmayapti. Unaqa demayin bolam, qo'y. Charchadim oyijon. Bo'ldi, o'zingni bosgin. O'lgim kelyapti. Qizim, unaqa demayin. O'lay oyijon, qutuling mendan. Mana hozir opalaring kelishyapti. Seni toqqa dala xoliga olib chiqishar ekan. Maza qilib dam olib kelasizlar, aylanib kelasan bolam. Xo'pmi? Bo'ldi, o'zingni bos, bolajonim. Oy, oyijon, boshim. Voy, nima bo'ldi, bolam? Voy! Voy, bolam, nima bo'ldi? Voy, ko'zingni och. Bolam, qizim, nima bo'ldi? Obbo Yedizaxon, hammani qo'rqitib yubordingiz-ku. Oyingiz, opalar. Mabodo siz adashmayapsizmi? Meni shifokor ayol Lola Abbosova ko'rikdan o'tkazgandilar.
hozir bizikida kim o'tiribdi? Oyijon tinchmi? Haligi seni davolagan shifokor bor-ku? O'sha yigitni onasi kelibdi. Seni qo'lingni so'rab kelibdilar. Seni nevaralarga oy qilib olib ketmoqchi ekanlar, bolam. Nima deymiz endi? A? Nima deymiz, ayt? Bo'lishi mumkin emas, oyijon. Axir shunday inson mendek ikki marta turmushi buzilgan ayolga sovchi yuborarmidi? Hoy bola, men senga aytgandim-ku. Oyi 15 qorong'u bo'lsa, 15 yorug' bo'ladi degandim, esingdami? Mana endi o'sha yorug' kunlar kelganga o'xshaydi, qizim. Onaxon, o'g'lim ham, nabiram ham qizingiz Ezozani yoqtirib qolishgan desa, men ham quloqlarimga ishonmadim, bolam. Nima deymiz endi, qizim? Bilmasam, ayjon. Qo'rqayapman. Qo'rqma qizim. Seni baxtli kunlaring yaqin qolganga o'xshaydi. Ularga nima deyishni o'zim bilaman.